Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Xorazm mashina bozorindamiz. Xudo xohlasa, bir yandan mashinalarimizni съёмка etib boshlaymiz. Лайк bosib, подписаться bo'lib, kommentariy yozib kuzataverasizlar. Cobalt. Cobaltimiz. Assalomu alaykum. Sizdan ekan bu? Tushirsak bo'ladimi? Mashina nechanchi yil? 23. Necha пробег? Пробег necha? 700. 700. Necha so'm aytib turibsiz? 160. 160. Metan petan hammasi bormi? Metan yo'qmi? Stransiz ham bitadi. Variantlar bormi? Telefonlashasiz. Telefon nomerini aytib bering. 91 437 50 50. 2023 yil mexanika коробка Cobaltimiz. Краска na yo'q bundang? 100% javob hang? Bo'ldi. Краска yo'q deydi ag'am, 100% javob ekan mashinamizda. 160 million aytib turibdi. Xabarlashaverasizlar. Stir bo'lsa 150, 155 million ham beradi, xudo xohlasa. Keyingi mashinamiz bu ham Cobalt bo'ladi ekan. Assalomu alaykum, og'a. Mashina sizdan ekan? Tushirsak bo'ladimi? Mashina nechanchi yil? 24. Пробег i 15 mingmi? 15 ming. Metan qo'yilganmi? Monitorlar qo'yilgan ekan. Metani bor. Краска bormi mashinada? Necha so'm aytib turibsiz? 165. Shtira 160 55 lira bitam. Nechaga chiqdilar? 50 so'radi. 58 lira bitami? 60 bitadi. Telefon nomerini aytib bering. 90 432 75 67. Mexanika коробка Cobalt so'rarlar uchun краска yo'q deydi. Egada 100% родной. Mashinamiz, xabarlashaverasizlar. Oq mexanika коробка Cobaltimiz, qora Cobaltimiz. Mashinamiz avtomat коробка o'xshaydi. Assalomu alaykum. Mashina sizdan ekan? Tushirsak bo'ladimi? Nechanchi yil bu? 24 oktyabr. 24 oktyabr, avtomat коробка. Пробег i 4117. Necha so'm aytib turibsiz? 160. 160 million. Чехол i puliklari tayyor ekan. Hammasi video registrator ham bor. Video registrator tayyor. Necha so'm aytib turibsiz shunda? 160 million. 160 million. Naqd shtira. Necha bitadi? 155. Telefon to'g'risida gaplashamiz. Ustunda. Ustundang. Variantlardan necha variant bor? Avtokredit bo'ladi. Avtokredit. Aha. Telefon nomerini aytib bering, og'a. 90 90 necha? 90 90 90, aha. 924 924 07 04. 07 04. Metani bor axir. Benzin ham. Ha, mashin benzinda. Avtomat коробка Cobaltimiz. Xabarlashaverasiz yana. Yumshoq balonlar tayyor. Telefon urib xabarlashaverasizlar mashinamizni. Cobalt avtomat коробка. Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi aka? Nechanchi yil mashinamiz? 24. 24, avtomat коробка Cobalt. Чехол i poliklari bor. 15 343 пробег kelgan. Rulda круиз контроль multimedia o'rnashgan. Necha so'm aytib turibsiz buni? 60. 160 million. Naqd shtira. Bitarini ayting. Kelishib beradi. 55 58 Shular. 58. По крайней metan ham bor ekan. Ha, telefon nomerini aytib bering. 90 90 558 558 05 58. 05 58. Variantlardan necha variant bor? Variant naqd. Naqd variant. Hang. Краска nechi bunda? Родной. 100% javob. 100%. Yaxshi, ag'a, rahmat. Avtomat коробка Cobalt so'rarlar uchun 2024 yil Cobaltimiz. Havo salqin bo'lgani hamma mashinadan tushmay o'tiribdi ichida. Xo'p, davom etamiz. Bir yandan davom etamiz yana Cobalt. Assalomu alaykum. Metan gazlari bor. Klapan tuzilgan bundaqa? Klapan deyilmaydi. Nechanchi yil mashina ekan? 22. 22, 62 ming yurgan. Tonirovka ruxsatnomasi bormi? 9 oy bor. 9 oy bor. Malibu rul. Пробег i 62 ming, пробег чехол i полик i bor. Video registrator ham bor ekan. 4 dana bolalarimiz tayyor. Necha aytib turibsan aka? 45 deb so'rasalar kelishamiz. 145. Narx tara 138 ga bitam. So'rasalar ova kelishamiz. Bitadi. Краска nechik bunda? Краска yo'q. Краска yo'q. Javob ang. Ova. Egadan. Ova yedi. Telefon nomer aytib bering. 91lik 91 277 277 70 07. Avtomat коробка Cobalt so'roqlar uchun xabarlashaverasizlar. Mashinamiz полный olib minishga tayyor mashina ekan. Yaxshi aka, rahmat. Nexia 3. Assalomu alaykum. Sizdan aka? Nechanchi yil mashina? 19. 2019. Metan gaz bor, egadan. Necha yurgan bu aka? 99 ming пробег. Mashinamiz чехол полик i bor. Egasi aytgandek 99 ming пробег yurgan. Metan gaz o'rnatilgan. Nechadan aytib turibsiz aka? 95 deb turibmiz. 95 million. Ova. Stress 8 ga bitami? Yo'q. 90. 8'dan 8. 5 so'm 10 so'm o'tsa bo'ldi. 90 dan ang. Ova. Aha, краска yo'q deysiz bunday. Краска kirelida kir chiqib bor, mazi. Удар yo'q. Yo'q, ular yo'q. Aha. Variantlardan necha variant bor? Variant naqd pul bo'lgan bizda. Naqd bilan. Ova. Egadan naqd pul kerak tamom. Motori nechik, yaxshimi motori? Zo'r. Bo'ldi, tamom. Telefon nomer aytib bering. 94lik 94 115 115 33 33. 33 33. Egadan Nexia so'roqlar uchun xabarlashaverasizlar. 90 dan kelishib beraman dedi. 98 bo'lsa bitadi dedi. Запаска bolalari bor, metan gazlari o'rnatilgan mashinamizni. Xo'p, davom etamiz. Yaxshi, aka, telefon aytasiz aka. Xorazmda 06 aka. Bu Nexia 3 egasi ko'rinmaydi. Vo, men. Gentrasidan assalomu alaykum. Nechanchi yil Gentra? 22. 22 avtomat. Avtomat. Люк i bor. S tipati yumshoq balonlar, 4 поколение metan o'rnatilgan. Aytganimizdek люк i bor. Пробег necha yurgan bundaqa? 71. 71 ming пробег. 4 yumshoq balon. 4 tane yumshoq balon. Qara Gentra so'roqlar uchun metan gazi bor, запаска balonlar ham bor. Video registrator ham bor ekan. Nechadan aytib turibsiz aka? 172. 172. Ova. Kelishdik beramiz. Narx tara 65 ga bitadi. Ustida gaplashamiz. Ustida gaplashasiz. Краска bormi mashinada? Yo'q, bir qarshini topsa, mut beramiz. Mut berasiz. Ova. Bir qarshini. Necha variantlar bor mashinada? Barter kredit, narx asosida ishlaydi. Kreditga 30-40 million bilan chiqadi. Bormi? Ha. Chiqadi. 30 Yana bilan chiqadi, hamma bitadi. Ova. Telefon nomer aytib bering. 99 99 078 05 05 05. Qara Gentra so'roqlar uchun yana avtomat коробка mashinamiz. Xabarlashaverasizlar. Egasi aytadi, agarda bir yeridan краска пробег ini kami chiqsa dedi, mut bera beraman shunday mashina dedi. Yaxshi, rahmat. Bormisizlarmi? Bormi? Aha. 16 yil. 2016 yil avtomat коробка. Без люк. Без люк. Yumshoq balonlar tayyor, чехол i кожа чехол. Полик i bor ekan. Mashinamiz metan gazi bor. Пробег necha bunaqa? 112 ming пробег yurgan. Tonirovka sotamiz. 11 oy срок i bor. 1 oy bo'ldi. 11 oy bor. Arka Gentraga kecha. Bormadi undan? Unda 10 oy bor. Unda metan gazlari bor. Mana bor. 4 yil bor. Balonlar top toza ekan. Olib minishga полный tayyor. Tonirovka ruxsatnomasi bor. Buni nechadan aytib turibsiz aka? 110. 110. Shtir 100 8 Ustida kelsa kelishamiz. 100 bitadi. Kelaversinlar. Ava, краска nechik? Краска shu kirelida bir qarshida bor. Mashinalarga kelib. Aha, краска shu yerda. Boshqa yerda yo'q, ravo. Telefon nomer 99 99 078 078 05 05. Пробег ina javob axir. Ova. Muammo chiqmaydi axir. Yo'q. Yaxshi aka, rahmat. Bu ne? Bu bizdan bu. Midnight. Ova. 25 birinchi nomer olinib turibdi. 2025 yil Midnight Cobalt. Qop-qora Cobalt so'roqlar uchun. Пробег i hali 1700 пробег yurib turibdi. Massa mashin. Buni necha so'm aytasiz? 170 million so'm. 170 million. Birinchi nomeri bor. Bir so'm yazib qaytaramiz ustida. Ova kelishamiz. Kelishasiz. Telefon nomeri shu nomer axang. Ova shu nomer. Yaxshi aka. Bormisizlarmi? Yo'q, hozir yo'q. Buni egasi yo'q ekan, yaxshi. Davom etamiz. Xo'p, Gentra. Assalomu alaykum. Gentra sizdan aka? Tushirsak bo'ladimi? Chiroq, chiroq. Nechanchi yil Gentra? Xo'ja chexol, polik tayyor. Mashinamizda Pioneer motoforlar 63 ming probeg yurgan mashinamiz. Podogrev sidenalar bor. Metan bormi bunda? Bor, bor. Metan поколение ya? Yo'q, prostoy. Tanayoshik. Ruxsatnomasi bormi? Ruxsatnomasi yo'q. Bezlik avtomat korobka Gentra oppoq rang. Mexanik bang. Avtomat testga qo'yilgan ekan. Ha. Necha kilometr turibsizmi? 152 dan kelishamiz. 152. Shtir 45. Bitadi. 5 dan 1 2 chiqsa Bo'ldi. kelishamiz. Krasiya mashinamizda. Egadan 100% javob. 100% javob. Probega krasiyasidan kami chiqsa necha berasiz? Yashirinadi narsa yo'q. Chiqmaydi, javob, ha? 100% og'a. Aha. Probeglar ham halol 64 ming yuribdi. Tamam og'a. Telefon nomerini aytib bering. 91lik 91 430 430 06 06. 06 06. Neyli mashinasi bu og'a? Urgan. Urganch shahrining mashinasi, mexanik korobka Gentra so'roqlar uchun 145 million kelishib beraman dedi og'am. Xo'p, davom etamiz. Cobaltimizni egasi yo'q o'xshaydi. Aha. Assalomu alaykum. Gentra. Mexanik korobka o'xshaydi. Assalomu alaykum. Mashinasidanmi? Mashinasidanmi? Tushirsak bo'ladimi? Shu aytadi. Kim u? Mexanika korobka. Ketib botir og'am og'a. Nechanchi yil mashina? 22 mexanika korobka, podogrev sidenasi bor. Necha kilometr turibsizmi? 140 shtirang. Variantlardan necha variant bor? Hammasidan bang. Metan gazlar ham o'rnatilgan ekan. Aytganimizda metan gazi o'rnatilgan, podogrev sidena bor. 140 million shtira bitadang. Yaxshi og'a, rahmat. Qop-qora Gentra so'roqlar uchun mexanika korobka Gentramiz. Xo'p, davom etamiz. Bu mashinalar o'zi egasi ko'rinmaydi. Aha. Xo'p, kelamiz. Gentra Monza GK2 Midnight Cobalt'imiz. Midnight Cobalt so'roqlar uchun GK2. Assalomu alaykum og'a. Tushirsak bo'ladimi video? Hech narsa berasizmi? Probegi 124 probeg yurib turibdi. Necha kilometr turibsiz og'a? Necha? 167. 167 million GK2 Midnight Cobalt'imiz. Narx qancha so'm bitadi og'a? 64. 64. Birinchi nomer olinganmi? Yo'q. Olinmagan, 64 bitadi polniy. Telefon nomerini aytib bering. 97lik 97 888 888 26 21. Neyli mashinasi bu og'a? Xiva shahrining mashinasi ekan, GK2 Midnight Cobalt so'roqlar uchun havolashaverasiz yana. GK2 Midnight Cobalt'imiz 2025 sifrafga 164 million bitadi dedi. 164 million yaxshi baho. Midnight Cobalt'imiz uchun birinchi nomerli o'zlaringiz olasiz ekan. Like bosib kuzataverasiz. Xo'p, davom etamiz. Lacetti so'roqlar uchun Lacetti mashinamiz. Mashinamizni bolalar o'rta hal. Assalomu alaykum. Mashina 120 ming probeg yurgan. Mexanika korobka. Ikkinchi pozitsiya. Necha so'm aytib turibsiz bunaqa? 95. 95 million. Stra 88 bitan. 90. 90 bitadi. Neni mashinasi bu? Krasiya probeg? Kraska keyingi ikki kalangiz zangi ishlangan. Probegga javobmi? Javob tekshirib oladi. Egadan. Telefon nomerini aytib bering og'a. 95 95 388 388 79 39. Egadan mexanika korobka ikkinchi pozitsiya Lacetti so'raganlar uchun narx shtir bo'lsa 90 million beradi og'am. 120 ming probeg yurgan dedi. Tekshirtirib notariusda. Pulni sanib berasizlar. Xo'p, Gentramiz. Avtomat korobka. Saka diskalari, yumshoq balonlari tayyor. Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi yog'i? Пробег necha bunda? 34 ming пробег. Nechanchi yil? 23, avtomat korobka, люк i bor, подогрев сиденья lari bor. Боковой larimiz yanglanadi. Nechadan aytdi shundami? 185 Malibu rullarimiz qo'yilgan. Stransiya bitadi. 78 880 ang. Краска bormi bunda? Пробег ini краска sidan javob ang. Telefon nomer aytib bering. 91 985 02 00. Yana metaforlarimiz qo'yilgan, Malibu rullar tayyor. Olib minishga tayyor mashina, avtomat korobka Gentramiz, oq rang. Havolashaverasizlar Gentra so'ralar uchun. Xo'p, davom etamiz. Nexia 3 облицовка larimiz tayyor. Choco Svet. Savdo jarayoni o'tibdi mashina hozir. Чехол poliklari bor. Mashinamiz Gentra rullar qo'yilgan ekan. Пробег necha bundaqa? Пробег necha bunaqa? Пробег necha? 73 ming пробег. Saka diskalar qo'yilgan. Nechadan aytib turibsiz buni? 110. Shtraf 100 bitadang. 102. 105 bitadang. Variantlardan necha variant bor? Egadan aqang. Краска si nechmi? Краска bormi? Краска yo'q. Краска yo'q. Пробег ina краска sidan javobmi? Telefon nomer aytib bering yana. Telefon nomer hozir. Nexia so'rovlar uchun. Aytavering. 95lik 95 621 83 89. Yaxshi ag'a. Nexia so'rovlar uchun sentral rollarimiz qo'yilgan. Metan поколение ekan ang. Поколение metan gazlari qo'yilgan. Краска si пробег ina javob dedi. Tekshirtirib notariusdan pulni sanayverasizlar. Choco Svet Nexia 3. Yaxshi ag'a, rahmat. Xo'p, davom etamiz. Cobalt. Xorazm 006 ag'a. YouTube, Instagram hamma yerda bor, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Tushunsak bo'ladimi ag'a? 41 ming пробег yurgan avtomat korobka Cobaltimiz. Nechanchi yil bola? 21. Nechadan aytib turibsiz? 140 million. Poliklari bor ekan. Metan nechik? Metan bormi? Простой mi? Поколение. Ha, uchinchi поколение metan gazlari o'rnatilgan. Nechadan aytib turibsiz bunaqa? 140 million ang. Stra 32. Necha bitadi? Bir jak bo'lsa aka? 35. 35 dan yili 21. Законный baho 35. 38. Telefon nomer ayting, gaplashasiz shu ustunda. 91 912 08 52. Краска si пробег ga javobmi? Краска bormi? Kraska bor. 100 yil. Пятно. Aha. Havolashaverasiz. 2021 yil Cobalt so'rovlar uchun avtomat korobka Cobaltimiz. Iloji boricha qo'ldan kelgancha maksimum savdolashamiz. Qolganini o'zlaringiz telefon urib gaplashaverasizlar.